Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari. Yana bir ustanokamiz Hazar Centra bo'ldi. Shunday deb, hozir 2025 da trendda bo'lib turgan o'rmon svet bilan yog'och svetda aralashtirib shunday deb turецкий dizaynda ishlab berdik kuxonniy mebel. Kuxonniy mebelimiz 6 metr bo'ldi. Общий bahasi 15 million so'mga bitgan kuxonniy mebel. Endi kuxonniy mebel bilan sizlarga qisqacha tanishtirib o'tsam, shunday deb uchli variantda 3 etaj etib ishlab berdik. Balandligi 2,40, uzunasi 6 metr bo'ldi. Eng yaxshi sifatli akrillardan Matvi, Alize, Kamida 100% ishlarim bilan birga pulqa plastik korobkalar indek bo'ldi. Vakuumli qulloblar mexanizmlari turецкий eng yaxshisini qo'ydik. Hozir trendda bo'lib turgan, internetda ko'rib turganlaringizdek funksiyali makina çok ketib taqib berdik. Suvlarni ulab berdik. Taşlarni musor idishlari moykaning to'risida shu shirkalarni qo'yib berdik. Shunday deb stollar rossiyskiy bo'ldi. Gazlarni ulab taqib ishlab berdik. Vitishkalarni ko'rishingiz mumkin. 3 etaj. Bu yerda xalandelik degan mestasini qoldirdim. Shu korobkasini 70 etib yuzi bilan tekis bo'lib turadi. Shunday deb çok ketib ishlab berdik. Görüşürüz mümkün. %90'lık gaz plitentine shunday deb katta tartma etib ishlab berdik. Mexanizmi tandem bo'ldi, skritni rolik. Ishlar ham indef 50 kilogacha garantiya ko'taradi. Shunday chot ketib chiqdi. Kimga shunday mebellar kerak bo'lsa, o'zlarimizga murojaat etaverasizlar. Kanalga abone bo'lib qo'ysangizlar, bundan ham boshqacha dizaynda mebellarni o'tkazib bermayman.